Aziz teletomoshabinlar, Xondiza kon boshqarmasining Xondiza koniga, ya'ni shaxtasiga ijodiy jamoamizdan tashrif buyurdik. Ushbu kon Surxondaryo viloyatining Sariosiyo tumanida joylashgan bo'lib, bu yerda laxim o'tuvchi, portlatuvchi, burg'ulash uskunalari mashinistlari kabi kasb egalari dengiz sathidan qiyalik hisobida 1300 metr chuqurlikdan madanga boy bo'lgan rudalarni olib chiqib, ishlab chiqarish jabhasiga yuborishadi. Hisor tog' tizmalarining janubiy g'arbiy va Surxon tog'ining markaziy qismida joylashgan Xondiza koni tog' jinslarining mustahkamligi, foydali qazilmalarni katta yuzalarda kon tayyorlov ishlarini olib borishda qulayligi hamda konchilarning ishlashi uchun xavfsizlik darajasi yuqoriligi bilan respublikamizdagi boshqa konlardan ajralib turadi. Olmaliq kon metallurgiya kombinatining Xondiza kon boshqarmasi tasarrufidagi ushbu kon o'zining boy tarixiga ega. 2007 yil kombinatning Kovuldi koni ishchi xodimlari bu yerda ish boshlagan bo'lsa, 2009 yilga kelib mahalliy aholi ishga olingan va ustoz shogird an'analariga ko'ra o'rgatilgan. Bugun kunda Xondiza shaxtasi g'ayrat chijotli. Maqsadlar yo'lda ildam qadamlar tashlab borayotgan izlanuvchan yoshlar ko'pchilikni tashkil etadi. Jumladan, hozirda 428 nafar ishchi mutaxassislardan iborat bo'lgan ahil va mehnatsevar jamoa sutkasiga 1800 tonnagacha metalga boy bo'lgan rudani ona zamirimiz qaridan olib chiqib, Xondiza kon boshqarmasining boyitish fabrikasiga jo'natadi. Fabrikadan polimetall rudalar, ya'ni mis, rux va qurg'oshin ajratib olinadi. O'zbekiston Davlat Geologiya Qo'mitasi ekspertlarining hisob kitobiga ko'ra, konda 1,5 million tonna rux, 700 ming tonna qurg'oshin, 180 ming tonna mis va 2,3 ming tonna kumush mavjud. Bilamizki, yer ostidan qimmatbaho va rangli metallarni qazib olish o'ta mas'uliyatli jarayon hisoblanadi. Shuning uchun ham konchilarning mehnati juda mashaqqatlidir. Konchilar kasbi dunyodagi eng xavfli hamda ekstremal kasblardan biri sanaladi va bu yerda faqatgina jasur odamlargina ishlay olishadi. Xondiza kon boshqarmasi 2015 yildan beri ishlayman. Bu kasbga qiziqishim tufayli kelganman. Yer ostida 8 soat ishlaymiz. Bu yerda qilayotgan vazifam LH307 mashinasida tog' jinslarini shaxt avtosamosvallariga eltib yuklaymiz. Men Xondiza kon boshqarmasi tasarrufidagi Xondiza shaxtasida 2009 yildan beri ishlayman. Mana shu asnoda qiladigan ishimiz qo'l mehnati bilan bog'liq. Ishlatadigan perforatorimiz PP63. Mana shu nima bilan ishlaymiz biz, perforator bilan. O'sha berilgan zabovlarni pasport nimasiga qarab burg'ulaymiz. 30 ta bo'lsa 30 ta, 36 ta bo'lsa 36 ta shu berilgan narsani ishini qilib chiqamiz. Kasbimiz sabr talab qiladi, chunki yer ostiga shu 10 soat, 12 soat mobaynida ishlab chiqamiz, sabr toqat qilib. Konning ko'rsatkichlarini yildan yilga oshirish yo'lida mehnat qilayotgan ishchilar 2021 yilning birinchi chorak reja topshiriqlarini ortig'i bilan bajarishga erishdilar. Kon tayyorlov ishlari 300 paganometr qilib belgilangan bo'lsa, jamoa bu ko'rsatkichni 398 paganometrga. Kon qidiruv ishlari 165 paganometrdan 314 paganometrga. Kesish ishlari 215 paganometrdan 401 paganometrga. Ruda qazib olish rejasi esa 148 ming tonnadan 148 ming 57 tonnaga ortig'i bilan bajarilgan. Hamda 51 567 m kub tog' jinslari qazib olingan bo'lib, reja 113.8%ga ado etilgan. Xondiza kon boshqarmasining Xondiza shaxtasi tashkil topgandan beri shu yilgacha kon tayyorlov ishlarini 16353 metr uzunlikda o'tgan, qidiruv ishlarini 11349 metrda, kesish ishlarini 25855 metrda o'tgan. Foydali qazilmani qazib olishda hozirgi kungacha bizlar 5 million 716 ming tonna ruda qazib oldik. Shaxtada garizontlar keng bo'lganligi uchun qazib olingan rudalar avtosamosvallarda tashiladi. Hozirgi kunda kon tayyorlov ishlari garizont bo'yicha 1200 metrgacha yetib borilgan. Loyiha bo'yicha esa 800 metr belgilangan. Bu yo'nalishda ham konchilar oldinda borishmoqda. Bu ishlarga parallel ravishda hozirda 1320, 1310, 1300 garizontlarda tozalash ishlari olib borilmoqda. Bundan tashqari 1290 va 1280 garizontlarda esa kon tayyorlov va kesish ishlari amalga oshirilmoqda. Ayni kunlarda shaxta texnoparkidan 42 ta texnik vositalar mavjud bo'lib, ulardan 15 tasi PDM, 13 tasi samosval, 10 tasi burg'ulash uskunalari va 4 ta yordamchi texnikalardir. 2021 yil elektr energiyasini tejash maqsadida shaxta kompressor stansiyasidan eski elektr quvvati 800 kilovatt, unumdorligi daqiqasiga 120 metr kubli kompressor agregati o'rniga elektr quvvati 670 kilovattli turbo kompressor qurilmasi o'rnatildi. Shuningdek, kon tashkil topganiga ko'p bo'lmagan bo'lsa-da, ishchi xodimlarning ish sharoitini yaxshilash, ularga qulayliklar yaratish va xavfsizlikni ta'minlash yo'lida ham bir qator ishlar amalga oshirilgan. 2009 yilda Xondiza kon boshqarmasini Xondiza shaxtasiga yer osti kon ustasi sifatida ishga kirganman.
Uşa vaxtda bize kırgan vaxtlarımızda şartlarımız juda ağırroq edi haqiqatan. Çünkü ochiladigan yangi shaxta bo'lgani uchun ishlatadigan zaboylarimiz juda kam edi, ishlatadigan texnikalarimiz juda kam edi. Hozirda mana 2021 yilga kelib, oxirgi 2 yil davomida juda zamonaviy juda texnikalar keldi, ishlab chiqarishimiz bo'yicha yana ham yengil bo'ldi ishlashimiz. Xavfsizlikka kelsak, bu yangi texnika zamonaviy texnikalarni olib kelishda yana ham boyagi ishlarimizni xavfsizligiga bo'lgan e'tiborimiz oshdi. Ruda qazib olish yillik loyiha quvvati 650 ming tonna bo'lgan Xondiza konchilari bugungi kunda navbatdagi rejalarni bajarishga kirishib ketishdi. Bir yoqadan bosh chiqarib mehnat qilayotgan bu jamoa shubhasiz oldilaridagi marralarni o'z vaqtida va sifatli zabt etadilar.